Assalomu alaykum, taom ustalariga xush kelibsizlar. Men bugun juda ham tez va oson va juda ham mazali nonushta tayyorladim. Albatta bu uslubda tayyorlab ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Va bizga birinchi bo'lib kolbasa ketadi, 150 gram taxminan. Buni mayda qilib, kubik shaklida to'g'rab olamiz. Iloji boricha manikidan maydaroq qilishga harakat qilinglar. Qovurilishiga, pishishiga udobniroq bo'ladi albatta. Mana mayda qilib to'g'rab oldik kolbasani. Endi har xil kashnuch ukroplarimizni ham mayda qilib to'g'rab olamiz. Mana ko'katimiz ham tayyor bo'ldi. Endi mana ozgina yog'li sirimizni qirg'ichdan chiqarib olamiz. Endi mana 6 dona tuxumni chaqib olamiz. Hammasini bir xilda qilib idishimizga chaqib tayyorlab olamiz. Endi buni ozgina aralashtirib quritib olamiz. Mana endi bunga bir voshdan masalalarni solishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib kolbasamizni solamiz. Ozgina aralashtirib yoramiz. Aralashtirib tayyor qilib oldik. Endi bunga ko'katimizni sosigan bo'ladi. Yana ozgina ko'katlarimizni ham aralashtirib olamiz. Endi bunga qirg'ichdan chiqarilgan sirimizni ham solamiz. Va yana ozgina aralashtirib bir-biriga qiyishtirib olamiz. Nonushta juda ham mazali, albatta oila a'zolaringizga yoqadi, ayniqsa bolajonlarimizga yoqadigan nonushta, albatta tayyorlab ko'ringlar. Endi bunga tabga ko'ra tuz solamiz va ozgina aralashtirib tuzni eringacha aralashtirib olib bir qoshiq un solamiz. Tuxumimizni ozgina qovurtirish uchun yani unni ham aralashtirib xilda qilib quymoq holiga keltirib olamiz. Aynan aralashtirib mana qaylasi tayyor bo'ldi. Endi tovamizni qizdirib ozgina bunga o'simlik yog'idan quyamiz va oz-ozdan uni qaylalarimizni quyib sekin-astalik bilan pishiramiz. Juda ham past olov bo'lishi kerak, tezda qizarib ketmasligi uchun. Mana ochiq joylariga qaylalarimizni ozgina-ozgina quyib olsak bo'ladi. Quyuqligi uchun bir xil joylarni yopmay qolishi mumkin, shuning uchun cho'michda ozgina-ozgina quyib to'ldirib olamiz. Mana past olovda uzoqroq pishirib mana qizartirib oldik. Yana ozgina yog' quyib yana bir marta ko'rsatyapman. Mana oz-ozdan qilib quyib quymoq holiga keltirib olamiz. Mana pishib quymoqlarimiz tayyor bo'ldi. Mana endi smetanamizga ozgina ko'katlar solib okrushka tayyorlab olganman. Okrushkamizdan solamiz ichiga va ozgina pomidor bodringni ham somon shaklida to'g'rab oldim tayyor qilib. Uni ham solib rulet holida o'rab chiqamiz. Juda ham mazalari kirishib, quymog'imizga juda ham shirin ta'm berdi. Mana sizga ko'rsatib o'taman. Buni rulet qilib ehtiyotkorlik bilan o'rab olamiz. Buni yeyish udobni emas, kattaroq bo'lgani uchun buni mana o'rtasidan kesib olamiz. Uchida qaydalari bor. Juda ham mazali va shirin nonushta. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Juda ham tez tayyor bo'ladi. Tavsiya qilaman albatta. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.